assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar xorijda bo'lib turgan turli mamlakatlardagi vatanimiz fuqarolarini yurtimizga olib kelish masalasida ijtimoiy tarmoqlarda bo'layotgan ko'plab murojaatlar ortidan aynan mana shu masala yuzasidan ma'lumot berib o'tishni niyat qildik o'zbekiston respublikasi prezidentining topshiriqlariga muvofiq hozirgi kunda xorijiy mamlakatlardan fuqarolarimizni vatanga qaytarish bo'yicha amaliy ishlar amalga oshirilmoqda mazkur topshiriq ijrosini ta'minlash maqsadida o'zbekiston respublikasining xorijiy davlatlardagi diplomatik vakolatxonalari konsullik muassasalari hamda milliy aviakompaniya vakillari tomonidan vatanga qaytish istagini bildirgan fuqarolar ro'yxatlari shakllantirilgan joriy yilning 11-maydan 24 yigirma to'rtinchi mayga qadar fuqarolarni xorijdan olib kelish bo'yicha ayni damda charter reyslarning jadvallari tayyorlangan hozir mana shu charter reyslar jadvaliga to'xtalib o'taman demak 11 may kuni toshkent frankfurt toshkent yo'nalishida parvoz amalga oshiriladi mazkur parvoz toshkentdan 5:45 da uchib ketadi 12 may kuni esa toshkent moskva toshkent yo'nalishida parvoz amalga oshiriladi soat 7:20 da. 13 may kuni esa Toshkent istanbul toshkent yo'nalishida soat 7:40 da parvoz amalga oshiriladi 14 may kuni esa toshkent sankt peterburg toshkent yo'nalishida 8:35 da beshda reys amalga oshiriladi 15 may kuni toshkent dehli toshkent yo'nalishida soat 12:00 da 16 may kuni esa toshkent rostov na danu toshkent yo'nalishida soat 11:00 da 17 may kuni esa toshkent qozon toshkent yo'nalishida soat 11:00 da 18 may kuni esa toshkent moskva toshkent yo'nalishida charter reys amalga oshiriladi parvoz soat 7:20 da boshlanadi 19 may kuni esa toshkent sankt peterburg toshkent yo'nalishida soat 8:35 35 ta parvoz amalga oshiriladi 20 may kuni esa toshkent moskva toshkent yo'nalishida parvoz amalga oshiriladi mazkur samolyot soat 7:20 da toshkentdan havoga ko'tariladi 21 may kuni esa toshkent Istanbul toshkent yo'nalishida charter reys amalga oshirish rejalashtirilgan mazkur samolyot soat 7:40 da toshkent aeroportidan havoga ko'tariladi 22 may kuni esa toshkent london toshkent yo'nalishida parvoz amalga oshirilishi belgilangan ushbu parvoz soat 14:00 to'rtu toshkent aeroportidan boshlanadi 23 may kuni esa toshkent novosibirsk toshkent yo'nalishida parvoz amalga oshirilishi belgilangan ushbu samolyot soat 13:00 da toshkent aeroportidan havoga ko'tariladi 24 may kuni esa toshkent sharja toshkent yo'nalishida parvoz belgilangan bu yo'nalishda parvoz etuvchi samolyot soat 11:00 da toshkent aeroportidan havoga ko'tariladi amalga oshiriladigan parvozlarga diplomatik vakolatxonalar hamda konsullik muassasalari tomonidan fuqarolar ro'yxatga olinadi hamda O'zbekiston airways aviakompaniyasiga taqdim etiladi va fuqarolar ushbu ro'yxat asosida havo kemasi bortiga kiritiladi ro'yxatga birinchi navbatda kasal yoki bemor fuqarolar yosh bolali va homilador ayollar hamda keksa yoshdagi fuqarolar shuningdek bekor qilingan doimiy aviaqatnovlarga chipta xarid qilgan fuqarolar qo'yiladi xorijiy mamlakatlarning ichki tartib va karantin qoidalarini buzmaslik shuningdek fuqarolarimizning xorijda begona shaxslar bilan aloqaga kirgan holda kasallikni yuqtirib olish xavfining oldini olish maqsadida diplomatik vakolatxonalar hamda konsullik muassasalari xodimlari faqat telefon orqali xabar berishlari kutishlari charter reysga navbati kelganligi haqidagi xabarni olganlaridan so'nggina aeroportlarga borishi tavsiya etiladi charter reyslariga sotuvga qo'yilgan chiptalar eng minimal tarifdan yuqori bo'lmasligi belgilangan masalan moskva to moskva sankt peterburg toshkent yo'nalishi bir yuz qirq yetti aqsh dollari dehli toshkent yo'nalishi esa ikki yuz yigirma to'rt aqsh dollari Sharja toshkent yo'nalishi narxi esa ikki aqsh dollari istanbul toshkent yo'nalishi esa 285 aqsh dollari chiptalarni fuqarolar parvozdan 4 soat oldin xorijiy mamlakatlarning xalqaro aeroportlaridagi o'zbekiston airways aviakompaniyasining kassalaridan olishlari mumkin bo'ladi o'zbekiston respublikasiga qaytgan barcha fuqarolar o'rnatilgan tartibda sanitariya va karantin qoidalariga qat'iy amal qilgan holda 14 kundan kam bo'lmagan muddatga karantin markazlariga joylashtiriladi yana bir muhim ma'lumot o'zbekiston respublikasi prezidentining topshiriqlariga muvofiq bugungi kunda xorijiy mamlakatlardan o'zbekiston respublikasida o'zbekiston respublikasiga qaytish istagi bo'lgan barcha o'zbekiston fuqarolari bosqichma bosqich vatanga qaytariladi ma'lumot uchun hozirda bir narsani aytib o'tmoqchimiz hozirgi kunda koronavirus infeksiyasi bilan kasallangan fuqarolarning qirq uch foizini o'zbekiston respublikasiga xorijdan olib kelgan fuqarolar tashkil etmoqda hurmatli fuqarolar yuqoridagi yuqoridagi holatdan kelib chiqqan holatda mazkur belgilangan tartiblarga amal qilgan holatda charter reyslaridan foydalanishni tavsiya etib qolamiz va buning uchun albatta konsullik va elchixonalarning o'sha telefon raqamlarini kutishingizni so'rab qolamiz